Hurmatli kuzatuvchilar, mali bu bir mashinasi kelgan. Bu mashina damlanib qolgan, gaz ko'tara olmay qolgan. Hop, gazini tashlab yuboryapti. Bu mashinani naqlinganda sepi cho'zilib qolgan ekan. Hop, bosib ko'rsatamiz. Hop, bu mana sepi cho'zilib. O'ylab qo'ying, hozir buni ustaga sepini almashtiramizmi, o'zi tortiladimi, nima bo'ladi? Sep almashadi, sep narsa shaytan almashadi. Hop, shunda bu yerda bu holat tortishi zo'r bo'ladi. Zavodchi holatga qaytadi shunda. Bu nimani hisobiga kengayib qoladi? 2 metr ko'p yurgan, 249 mm. Bu demak tabiiy holat-a, nimadir sabab bo'lmaydi-a bunga. Bo'ldi. Har qanday mashina sepdan muammo bo'lsa, olib kelsa, xudo xolasa chiroyli ko'rib berasiz. Pastga nomlarga murojaat qila olasizlar. Bu mana bu Malibu sepi, farqini ko'rishingiz mumkin. Bu yangi sep, hozir shuni qo'yib beramiz xudo xolasa. Bu o'zini eski sepi, boshqa kattayib ketgan. Shuni hisobiga mashina damlanib gaz ko'tara olmaydigan bo'lib qolgan. Hozir buni yangi qo'yib berganimizdan keyin xudo xolasa zavodsiz holatda yuradi.